911, sizga nimadir bo'ldimi? Sizda barcha qo'ng'iroqlar yozib olinadi, to'g'rimi? Ha, albatta. Yaxshi. Mening ismim Liza. Men 1766 reysdaman va biz qulayapmiz. Sizning samolyotingiz qulayaptimi? Iltimos, gapimni bo'lmang. Men turmush o'rtog'imga xabar qoldirmoqchiman. Iltimos. Sasha. Salom. Kechir meni, iltimos. Yoningda emasligim uchun kechir. Ketib qolganim uchun kechir. Men hech kimni seni yaxshi ko'rganchalik yaxshi ko'rmadim. Bilaman, sen bilan juda qattiq urushib qoldik. Lekin men aynan sen oldinga uchayotgandim. Chunki men sendan kechirim so'ramoqchi edim va senga bir narsani aytmoqchi edim. Tabriklayman, men homilador ekanman. Tasavvur qilyapsanmi? Biz ancha yildan keyin uddaladik. Lekin farzandimiz bu yorug' dunyoni ko'rolmasligidan juda afsusdaman. Men seni sevaman. Oygacha va oydan yergacha. Men seni har doim va har doim yoningda bo'laman. Alvido.